Assalomu alaykum aziz muxlis. Saysanga yaqinlashgan Biden koronavirusga chalindi. Bugun 21-iyul kuni tongida Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Baydenning COVID-19 ga topshirgan test natijasi ijobiy chiqdi. Unga ko'ra 79 yoshli Biden to'liq emlangan, 2 marta booster olgan bo'lsa ham koronavirusga chalindi. Qayd etilishicha u Oq uyda izolyatsiya qilinadi, biroq izolyatsiya davrida ham o'ziga yuklangan barcha vazifalarni to'liq bajarishda davom etadi. Izolyatsiya davri COVID-19 ga topshirilgan test salbiy chiqmagunicha davom etadi. Qolaversa prezident bilan muloqotda bo'lgan. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qolsa, mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyola 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumot qarorlari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Vasiliy baba, Panterali 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzonroq beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Yam barcha tekshiruvdan o'tkaziladi. Karin Jan Pierre'ning qo'shimcha qilishicha Biden 19-iyul kuni ham COVID-19 ga test topshirgan va salbiy test natijasiga ega bo'lgan. Eslatib o'tamiz, prezident Biden va birinchi xonim Jill Biden kecha 20-iyul kuni Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning rafiqasi Yelena Zelenskaya bilan uchrashgan edi.